Registon o'quv markazi Shahriston filialida yangi loyiha o'z ishini boshladi. Loyihamiz Bolalar iqtisodiyoti deb nomlanadi. Bugun biz o'zimizning yosh matematiklarimiz, yosh iqtisodchilarimiz bilan birgalikda bozorga arzon va sifatli bozor qilgani keldik. Yoshligidan ularni bozor qilishga, oilaviy byudjetni to'g'ri taqsimlashga, kommunal to'lovlarni qilishga Bundan tashqari vaqtni to'g'ri taqsimlash hozirdan bularni o'qitib, xudo xolasa yetib qadr qilishga harakat qilyapmiz. 20 ming. 20 ming bera qoling. 20 ming tashlab beraman. Qilishtirib bera olasizmi? Nash hammasini? 20 ming. Bu og'ir bilan bo'ldi. 10 ta qilib beraman. Registon o'quv markazi Shahriston filialida yangi loyiha o'z ishini boshladi. Loyihamiz Bolalar iqtisodiyoti deb nomlanadi. Bugun biz o'zimizning yosh matematiklarimiz, yosh iqtisodchilarimiz bilan birgalikda bozorga arzon va sifatli bozor qilgani keldik. Demak, o'quvchilarimizga quyidagi ro'yxatni taqdim etamiz. O'quvchilarimiz bu ro'yxat asosida bugun arzon va sifatli bozor qilishlari kerak bo'ladi. Faqat ro'yxatni bir marta ko'rishga ruxsat beramiz. Bunda biz tezkor xotirani ham sinab ko'ramiz. Demak, Nodirjon ro'yxatni o'qing. Ro'yxatda nimalar bor? Kartoshka 3 kg, piyoz 2 kg, pomidor 1 kg, sariq sabzi 2 kg, qizil sabzi 2 kg, baqlajon 4 ta, sut 2 ta, 3.2% yoki 6%, kukuruz 2 ta va tuxum 30 ta. Demak, endi o'quvchilar Yaxshi, arzon va sifatli bozor qilishimiz kerak bo'ladi. Masalan, agarki 1 kilo kartoshkamiz 6000 bo'lsa, biz 2 kilo kartoshkani iloji boricha 11000 yoki 11.5000ga xarid qilishimiz kerak bo'ladi. Tushunarli-a? Ro'yxat esimizda qoldimi? Yaxshi, demak, start, boshladik. Kartoshka nechta pul? Kartoshka nechta pul? Kilosmi? Kartoshka nechta? Kilosi. 9000ga tushib berasizmi? Mayli, siz uchun. 3 kilo. 3 kilo? Ha. Sifatga qaraymiz, Orifjon. Sifatga qarab olamiz. Sifatli kartoshkani arzonroq olishimiz kerak. Qarang, o'g'il. Chiroyli kartoshka. Bu 8000 bo'ladi. Shunda bizlarga 14000ga savdolash. 15000. Shu o'rtasida berasiz, yaxshi. Mana shu pullardan ustidan qilib beraman masalan. Yirik-yirik. Mana. Yana nima? Qizil karton, qizil sabzi. Qizil sabzi. Yaxshi, qaysi? Mana sabzlar 3000 so'mdan narxi yozib qo'yilgan. 3000. Beray. Da, 2 kilo. 2 kilo 6000. 2 kilo sabzi. 5000 qilib berasizmi? Ha? 5000. Ayni bu xizmat kit joyi, arzon qilmaydi. Shu yozilgan narxiga beraman. Endi mana bu kariya yangi bo'lsa-da, arzon qilib beraman. Sarı sabzı. Sarı sabzı neçə bölə kəs? 3000. 3000. Mənə bizə 2 kilo verin. 3000 kilo. Pulunu verişimiz kerek albatta. Neçə pul oldu? Pulunu hesabla. Niyə də hesabla? Anuka 3 5 5. Ayo 5 6 11 25. 15 25. Hop sabrınız. 30 Neçə kartoşka? 25 ming berasiz da masalan. 15 ming kartoshka, 6 ming sabzi. Necha pul bo'ldi? 5 ming. 5 ming. 27 ming so'm javob turibdi. 27. To'g'rimi? 6, 12, 15.
27. 27 mi işte? 70 hiçbir yüz daha ver ama. 27 bolsa 100'den 27'ni ayırsa 100 lira hesaplaymız. 73. 70 mi daha çıkar? Gelecek bu. Kork gelecek yoksa. Bu loyihamizda o'quvchilarimiz bozor qilishni, oilaviy hisob-kitoblar, undan tashqari oila budjetini to'g'ri taqsimlash, vaqtni to'g'ri taqsimlash, yo'qshagan va hokazo yaxshi-yaxshi bilimlarni o'zlashtiradi, xudo xolasa. Albatta bu birinchi bozoring, xudo xolasa kengilari zo'r bo'lsin. Qani, tushunish uchun. Salom, yer bozorligi. Salom. Qani, ko'rdim? Mana 20 50 3000. Qani? Shuna bizlar shuna bizlar 2 kilo olishimiz kerak. Qaysidan? Piyoz. Mana bunda. Yo, mashindan. Al shunda o'rtachalardan berasiz, yaxshi kelishtirib berasiz. Xo'p, shunda. E'tibor qilsangiz, biz savdolashmayapmiz. Bolalarimiz o'zi savdolashyapti. Xo'p, shunda necha pulga arzonlashtirib berasiz? 5000. Uni arzonlashtirib beringizmi? 2 kilo olamiz, shunga 5000 ga beringizmi? Beraman. 5000. Orijon kassir. Rahmat deymiz. Pomidor olish kerak. Keyingi ro'yxat bo'yicha nima edi? Pomidor 1 kilo. 1 kilo pomidorlar olamiz. Pomidor qaysi tomondan? Ketdik. Yigirmalar uchun beraman. Oruvchi qut, oldingi qut. Oruvchi qut qiz. 1 kilo qo'y bering. 1 kilo bundan bering. Shuna. Chiroyli qizil ekan ustoz, yengi. Shuni o'zimiz tanib olsak maylimi? O'rtanchasini oling, ne ko'rtasini? Ko'rsatib olyapmiz. Assalomu alaykum. Qani 21000, 20000 uchib berishalmikan? Savdolashadigan siz Orifjon. Marhamat. Bu nasıl bir şey? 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 O'zi 15 gacha, 19 gacha berdilar, 21. Endi qaysi kanalga chiqishlar aytdinglar, nima ko'rsatdinglar? Qo'yib qolamizmi? Opajon, bu Registon Shahriston o'quv markazini loyihasi. Bu bolalarimiz arzon va sifatli bozor qilish kerak, yoshligidan ularni bozor qilishga, oilaviy budjetni to'g'ri taqsimlashga, kommunal to'lovlarni qilishga, bundan tashqari vaqtni to'g'ri taqsimlash, hozirdan bularni o'qitib, xudo xolasa yetuk kadr qilishga harakat qilyapmiz. Xudo xolasa bu ko'rsatuvimiz Registon Shahriston deb qidirsanglar YouTube, Instagram, Telegram kanallarida chiqadi. Davom etamiz.
Keyingi mahsulotimiz nima edi? Baqlajon. To'rtta. Baqlajon. Baqlajon nech pul? Nech pul olayotgan ekan? To'rttasi nech pul bo'ladi? To'rtta olmoqchi. Bu 200 ming. 200 ming yaxshi bozor qolayapti, ustoz. Ustoz mana pul qoladi, qo'ya nima qilamiz? O'zingizga qoladi. Biz aytishni unutdik boshida. Bular uchun ajratilgan summa 200 ming so'mni tashkil etadi va bu 200 ming so'mga biz bergan ro'yxat bo'yicha arzon va sifatli bozor qilish kerak bo'ladi. Ortiq qolgan pulga xudo xolisi o'zingizga shirinlik olishingiz mumkin bo'ladi. Shunda baholagan kichik bizlar 4 ta. 4 ta. O'zimiz yaxshidan tanlasak, olaqoq. Mana nimadir. Olaqoq. Majani qara. Yo'q, kichkina, kichkina. Yo'q. Olaqoq, tanla. Mana Mandır. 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 20 ming. 20 ming bera qoling. 20 ming tashlab beraman. 20 ming qo'yib berasiz. 15 20 21. Ko'p bo'lmadi. O'zing sanab ol. Qaling, bir shunda 20 ming. 25 bo'lsa. Neş pul ekan o'zi? 22 mi? 25 o'tdi. Boshqacha pul berdi. Ha. Solar oldi. Mana 20 mi? Ay, shu o'tdi. Mana sana. Ketdik. Keyingi mahsulot nima edi? Sut. Sut. Ja, unaqa narx tushirib yuborishimiz ham kerak emas. Sababi ularning ham bozor, ularning ham tirikchiligi bor. Shuning uchun biz o'zimizga ham sotuvchiga ma'qul keladigan narxni tanlab berishimiz kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Misol uchun 25 ming bo'ladigan bo'lsa, mahsulotimiz 23 mingga olsak bo'ladi, 22 mingga, lekin uni 20 ming, 18 ming deyishimiz salgina xato bo'ladi. Tushunarlimi? Assalomu alaykum. Tuxumlar nechta bo'layotgan ekan? 350 Bundan kattalar yo'qmi? Yo'q. Kattalar shuma. Nech pul? 1000. 1000 dan. 1000 ming sifatli. 1000 ming sifatli. Xo'p, sizlarga katta-kattasi 30 ta berasiz. Ha, 30 ta. Ha, 30 ta berasiz. Katta-kattasi. 28 mi? Kattasi 29. Shuna nech pul bo'ldi? Nech pul qilib berasiz? Nech pul tushirib berasiz? 28 beringlar. 25 ga beramiz. Yo, o'zi ham kichkinaroqmi? 25 ga berasizmi? Ma, 28. Yosh bolang tushib. Bo'shab tur. 1 Tak. 20, 25 i 28. O, как раз игра на сапсы чыкты. Мана. Бизме калды. Сабырыда кеттік. Сабырыда кеттік.
Bana bozorumuz öz nihoyasiga yetti. Bozorligimiz ro'yxat bo'yicha to'liq olindi, to'g'rimi? To'liq olindi. Bolalarimiz yaxshi, sifatli bozor qilishga harakat qilishdi va biz bergan 200 ming so'm pulimizning qanchasi qoldi? 80 ming. 80 ming. Yana nimadir olishimiz kerakmi-da? Ha. Nima olishimiz kerak? Kukuruz. Da, kukuruz olishimiz kerak. Demak, Orifjon va og'aynlariga kukuruz olamiz. Demak, 80 ming. Agar kukuruz pulini olib tashlaydigan bo'lsak, o'rtacha 60 ming so'm bozorlikdan bular iqtisod qilishdi. Agar siz ham farzandingiz mana shunday bozorlikdan iqtisod qilib va oila byudjetini to'g'ri taqsimlab, shu bilan birgalikda kommunal to'lovlar va time managementni o'rniga qo'yishni xohlasangiz, Registon Shahriston o'quv markaziga olib keling.